Assalomu alaykum, Futbol Time kanalining yangi va ashaddiy muxlislari. Biz sizga futbol olamiga oid eng shok, eng qiziqarli va eng bahs-munozaralarga boy xabarlarni birinchilardan bo'lib yetkazishni boshladik. Bizning kanaldagi xabarlar haqida ma'lumotga ega bo'lishni xohlasangiz, buning uchun aziz muxlislar bizning kanalga podpisatsiya tugmasini bosing. Xabarlarimizga esa like tugmasini bosishni unutmang. Zero sizning qo'llab-quvvatlashingiz bizni ruhlantiradi. Demak, biz boshladik. Assalomu alaykum, qadrli Futbol Time obunachilari. Futbolchini top loyihamizning navbatdagi g'olibi ham aniq bo'ldi. Ko'p muxlislarimiz o'z javoblarini izohlarda qoldirishdi, lekin ular orasida birinchi bo'lib Ali ismli obunachimiz bu futbolchini topdilar. Bu futbolchining ismi Trent Alexander Arnold edi. Barcha obunachilarimizga tashakkurlar aytib qolamiz. Futbolchini top loyihamiz esa davom etadi. Demak, bu futbolchi Inter afsonalaridan biri. Bu futbolchini birinchi topgan obunachimizni keyingi videoda aniqlaymiz. Bu futbolchini topib ulgurgan obunachilarimiz esa tezda o'z javoblarini kommentariyalarda yozib qoldirishlarini so'rab qolamiz. Barchaga esa omad tilaymiz. Qani, boshladik. Odil Ahmedovning jarohati qanchalik jiddiy? U Jahon chempionati 2020 saralash o'yinlariga qadar tiklana oladimi? Futbolchining o'zi javob berdi. Bir necha kun avval O'zbekiston milliy terma jamoasi va Xitoyning Sanjo Mighty Lions klubi yarim himoyachisi Odil Ahmedov qovurg'asidan jarohatlangani borasida xabar bergandik. Bugun UFA matbuot xizmati terma jamoa sardori bilan intervyu tashkil qildi va unda Ahmedov o'zining hozirgi holati haqida ma'lumot berdi. Klubim safiga borib qo'shilganimdan o'rtoqlik uchrashuvlari o'tkazildi. O'sha payt qovurg'am sindi. Shu holatda ham og'riq kuzatildi, lekin o'ynashga harakat qildim. Ikkita bellashuvda maydonga tushdim. 3-chi o'yinda yana shu joyimga zarba berishgandan so'ng shifokorlar ko'rigidan o'tsam, 2-chi marta singan ekan. Oldimizda muhim o'yinlar borligi uchun klubim ishtirokidagi ikkita uchrashuvni qo'yib yuborib, O'zbekistonga kelib davolanmoqdaman. O'ylaymanki, terma jamoaning o'yinlarigacha hammasi joyiga tushadi. 5 kundan beri terma jamoada jismoniy tayyorgarlik bo'yicha murabbiy Mirko Yelich bilan alohida shug'ullanishni boshladim. Og'riq bor, lekin terma jamoa bo'lgani uchun voqa qolaversa, avval ham bunday jarohatlarda ukol olib maydonga tushganmiz. Shu bois muhim maqsadlarda og'riq qoldiruvchi vositalar bilan bo'lsa ham o'ynashga tayyorman. Ertadan umumiy guruh mashg'ulotlariga qo'shilaman. O'ylaymanki, unga qadar jismoniy tayyorgarligim yaxshi bo'ladi deb umid qilaman, dedi Odil Ahmedov o'z so'zlarida. Yil otasi va Bo'riboyvacha. Xitoylik ishbilarmon 2-chi divizion klubini sotib oldi va murabbiyiga 126 kg o'g'lini asosiy tarkibga qo'shish shartini qo'ydi. Juda kulgili. Laporta Barsaga qaysi murabbiyni olib kelishni istayotgani ma'lum bo'ldi. Barcelona Bavariya bosh murabbiyi Hans-Dieter Flickga qiziqishni davom ettirmoqda. Marca nashrining xabar berishicha, Kataloniyaliklar prezidenti Juan Laporta hozirda jamoani boshqarayotgan Ronald Koeman o'rniga o'rinbosar qidirmoqda. Xavini Al-Saddan taklif qilish varianti hozirda rahbarlar tomonidan ko'rib chiqilmayapti. Chunki vazifalardan biri bu ro'yxatni yangilash va Barsada ispaniyalik sobiq do'stlar hali ham ko'p. Laportaga Liverpoolni boshqaradigan Jurgen Klopp yoqadi, ammo kataloniyaliklarda moliyaviy muammolar bor va ular nemis mutaxassis uchun Liverpoolga tovon puli to'lash haqida o'ylashga imkon bermaydi. Erik ten Hag bilan kelishuvga erishish qiyin bo'ladi, u yaqinda Ajax bilan shartnomasini uzaytirdi. Shunday qilib, Laporta uchun Flick eng mos va kerakli variant bo'lib qolmoqda. Muammo shundaki, murabbiy Germaniya terma jamoasi rahbariyati bilan og'zaki kelishuvga ega. Koemanning kelajagi to'g'ridan-to'g'ri Laportaning unga o'rinbosar topa olishiga bog'liq. Amaldagi murabbiy ishlashni davom ettirish varianti chiqarib tashlanmaydi. Diyor Imomxo'jayev: "Bu holat bizni ham tashvishga soladi." O'zbekiston professional futbol ligasi bosh direktor vazifasini bajaruvchi Diyor Imomxo'jayev VAR haqida yana bir bor o'z fikrini bildirib o'tdi. Bir necha kun avval UEFA Superliga va Pro Liga klublar bosh murabbiylari ishtirokida katta yig'ilish o'tkazildi. Unda VAR masalasi ham ko'tarildi va yo'qotilayotgan daqiqalar muhokama qilindi. Bu holat albatta bizni tashvishga soladi, ammo VAR ilk mavsumda ishlayotganidan kelib chiqib, unga biroz vaqt berishimiz ham kerak. VAR kerakmi yoki yo'q savol bugunga kelib dolzarb emas. Dolzarb masala uning qanday tartibda ishlashi.
Biz bu texnologiyani ishlata oladigan iloji borcha ko'proq mutaxassisga ega bo'lishimiz shart. Shundan kelib chiqib, professional futbol ligasi o'z pozitsiyasini bildirdi. Hamda VAR texnologiyasi xarid qilingan xorij kompaniyasi mutaxassislarini O'zbekistonga olib kelish va hakamlar, inspektorlar, texniklar uchun katta seminar tashkil etish so'radi. Boisi bu ish 1 yil avval pandemiya sabab ortga surilgandi. Hozir shuning ayni vaqti. Tanqidlar bo'lishi tabiiy va bu normal holat. Ammo O'zbekiston VAR bilan ishlashni boshlagan Osiyoning kamsonli mamlakatlari qatorida ekani yoqimli holat. Doim aytganimizdek, muammodan qochish emas, uni yechish kerak. Vaqt ko'p narsani tartibga soladi, dedi Diyor Imomxo'jayev. Lewandowskiga yangi xaridor chiqdi. Bavariya to'purari Robert Lewandowski yozgi transferlar vaqtida boshqa chempionatga ko'chib o'tishi mumkinligi haqidagi xabarlar tobora ko'payib bormoqda. Polshalik hujumchiga xaridor bo'layotgan jamoalar qatoriga PSG ham qo'shildi. Parijliklar bosh murabbiyi Mauricio Pochettino jamoa hujumchisi Kylian Mbappe ketadigan bo'lsa, uning o'rnini Robert Lewandowski bosishi mumkinligini ishonmoqda. Aslida Lewandowski Myunxenda o'zini juda xotirjam sezmoqda. U har yili gol urish bo'yicha bir necha rekordlarni yangilayapti. Joriy mavsumda ham Yevropadagi to'purilar orasida eng ko'p to'p kiritgan hujumchi hisoblanadi. Bavariya Lewandowskini 60 million yevroga qo'yib yuborishga tayyor, chunki myunxenliklar o'z tarkibiga Borussiya yulduzi Erling Haalandni qo'shib olmoqchi. Umarovning Avramov bilan suhbati qanday kechdi? Ubaydullayevdan nega xavotirga tushdi? Termaga chaqirilmagandan xafami? Belarus chempionatida o'zini ko'rsatayotgan legionerimiz Shahboz Umarov oxirgi paytlarda tez-tez tilga olinyapti. Ortda qolgan 9 ta o'yinda futbolchimiz barcha o'yinlarda maydonga tushdi va raqiblar darvozasiga 3 ta gol urdi va yana 2 ta golga assistentlik vazifasini bajardi. Hujumkor yarim himoyachi Batida o'zini joyini topayotgani biz uchun quvonarli. U yerda ancha o'sishga erishyapti. Umarov terma jamoaga munosibmi? Hozircha Vadim Abramov uni yig'inga chaqirishga shoshilmayapti. Bu safargi tashkil etiladigan mashg'ulotlarga uni jalb qilmadi. Bu esa turli savollarni keltirib chiqaryapti. Shuni inobatga olib, Batida to'p surayotgan legionerimiz bilan aloqaga chiqdik. Men hozir bu haqida o'ylayotganim yo'q. Bor e'tiborimni chempionat o'yinlariga qaratganman. Aniqrog'i jamoaning mashg'uloti hamda o'yinlariga. Shu sababli savolingizga bir nima deya olmayman. Terma jamoaga chaqirilgan o'yinchilar ro'yxatini ko'rdim. U yerga eng kuchli futbolchilar chaqirilgan. Ular hozir kunda eng kuchli o'yinchilar hisoblanadi. Yana qaytaraman. Men bor e'tiborimni klubga qaratganman. Hozirgi paytda biz har bir uchrashuvda maksimal tarzda g'alaba qozonishimiz kerak. Xatoga yo'l qo'yishga haqqimiz yo'q. Turnir jadvalida Shaxtyordan orqada qolyapmiz. Shu sababli har bir o'yin biz uchun juda muhim. Ha, Vadim Abramov Belarusiyaga kelib, o'yinimni tomosha qildi. Biz o'yindan keyin ko'rishdik. Menga kamchiliklarim bilan birga yaxshi natijalarimni ham aytib o'tdi. Vadim Abramov bilan ozgina suhbatlashdik xolos. To'g'ri, terma jamoaga chiqaradi deb xayolimga keltirdim. Sababi shunchaki kelgan deb o'ylamayman. Xudo xohlasa meni ham albatta chaqiradi. Mendan esa mashg'ulotlarda faqat o'z usumda ishlash talab qilinadi. Qolganini vaqt ko'rsatadi. Murabbiy o'yinni ko'rgach, aynan o'sha bitta uchrashuvdan kelib chiqib o'z fikrini aytdi. Qayerda xato qilganimni tushuntirdi. O'rtamizda aytilgan hamma gaplarni ham ommaga oshkor qilsam, noto'g'ri bo'ladi. Nimaga seni chiqarishmayapti deb ko'p savol berishadi. Ularga bilmayman deb javob qaytaraman. Shuningdek, terma jamoamiz tarkibi kuchli. Hali yoshman deb aytyapman. Balki men terma jamoaning taktikasiga mos emasdirman. Hamma murabbiyning o'z taktikasi bor. Shu paytgacha milliy termaga chiqarilmagan futbolchini birdaniga jalb qilib, Saudiyaga olib ketsa ham bu biroz g'alati emasmi? Xudo xohlasa menimcha keyinchalik chaqirilsam kerak. Men to'g'risi o'zimdan ham ko'ra ko'proq do'stim Shahzod Ubaydullayevdan xavotirda bo'lib turgandim, chunki yetarli darajada o'yin amaliyotiga ega bo'la olmayotgandi. Kuchli futbolchilar yig'ilgan. Umid qilamanki, albatta o'zimiz kutgan natijaga erishamiz. Men Ubaydullayevning termaga yana taklif qilinganidan xursandman. U mening yaqin do'stim. Shahzod bungacha ham bir nechta yig'inlarda ishtirok etdi. Ubaydullayev terma jamoamizning qanday taktika bo'yicha ishlayotganini yaxshi biladi. Men esa bundan xabarim yo'q. Mana shu jihatlarni ham o'ylash kerak, to'g'rimi? Men bilan Shahzodni solishtirsak, muntazam chiqarilayotgani uchun uni albatta yana termaga taklif qilishlari to'g'ri. Menga esa hali vaqt keladi deb umid qilaman. Deya o'z fikrlarini yakunladi Shahboz Umarov. Shomurodovdan gol yegan darvozabon o'z o'rnini eng qimmat posbonga bo'shatib beradi.
Chelsea'dagi o'rnini yo'qotgan dunyoning eng qimmat darvozaboni Kepa Arrizabalaga faoliyatini boshqa jamoada davom ettirishi mumkin. Ispaniyalik golkiperga Lazio xaridor bo'lmoqda. Rimliklarning asosiy darvozaboni Pepe Reina avgust oyida 39 yoshni qarshi oladi. Ulkan tajribaga ega bo'lgan Pepe Reina joriy mavsumda Genoa hujumchisi Eldor Shomurodovning ajoyib zarbasini qaytara olmagani ham hali muxlislarning yodidan ko'tarilmagan bo'lsa kerak. Lazio 26 yoshli Kepani keyinchalik sotib olish huquqi bilan ijara asosida o'ynatmoqchi. Reina o'z faoliyati davomida Napoli, Liverpool, Bavariya, Milan, Aston Villa kabi jamoalar sharafini himoya qilgan. Bu yildan e'tiboran Lazio darvozasini qo'riqlamoqda.